salom barchaga after effects kursini davom ettiramiz xo'sh bugun oldingi videoda aytganim kabi vi panel haqida yaqindan undagi turli element ya'ni instrumentlar haqida yaqindan tanishib chiqamiz xo'sh buning uchun misol projektga o'tamiz birorta tagidan bitta yana bitta kompozitsiya hosil qilaylik ya'ni e'tibor bersangizda kompozitsiyadan kompozitsiyaga o'tganimda mana bunaqa mishkada almashtirganimda manda bu view panel ham o'zgarib bormoqda view panelni vazifasi faqatgina bu kompozitsiyalarni ko'rsatish emas undan tashqari misol uchun mana bu yerda hozirgi birorta здaniyani ko'rayotgan bo'lsak mana town ikki degan bu yerda bitta a formatda vektor fayl turibdi mana bu kichkina qilib uni bizaga rasmini ko'rsatyapti bu juda kichkina ba'zan uni kattaroq o'lchamda ko'rib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun ustiga ikki marta bossak mana bizga endi view panelimiz faqatgina kompozitsiyani emas ya'ni bizani hali timelinega joylashtirilmagan faylimizni ko'rsatyapti va tepaga e'tibor berib qaradigan bo'lsak ya'ni footage deb yozib qo'yibdi ya'ni kompozitsiyalar va footagelar after effects dasturi uchun barcha import qilingan fayllar audio video vektor raster bular unga footage hisoblanadi ana endi kompozitsiyaga o'tsak mana bizani endi kompozitsiyamiz ko'rsatyapti agar futiga o'tadigan bo'lsak yana boshqa footage ko'rsatyapti ya'ni misol uchun yana uchta to'rttalab footagelarni ochadigan bo'lsak fotage menyusida turaveradi faqatgina uni o'rnida bizani ko'radigan ko'rayotgan fayllarimiz almashib turadi yoki mana misol videoni ham ko'rishimiz mumkin mana bemalol yoki ana qaytib shu vektor fayllarni ko'rishimiz va kompozitsiyaga qaytamiz ho'p ana endi viuv paneldagi instrumentlar bilan yaqindan tanishishni boshlaymiz ya'ni eng ko'p qo'llaniladigani va eng ko'p ishlatiladiganlardan biri bu uni mashtab mana bizada bizani mashtabimiz misol ellik foiz yuz ikki yuz foiz qilib ko'rishimiz mumkin mana yoki mana to'rt yuz foiz buni mastabni faqatgina bu yerda emas mishkani o'rtasini aylantirib ham ko'rsak bo'ladi mana mishkani o'rtasini aylantiramiz aylantirib ko'ramiz uni joyini o'zgartirib tepa pastlarini ko'rish uchun yoki mana misol bu yerda hozir ko'ryapman endi orqa balonni ko'rmoqchi bo'lsam e, probel bosamiz ya'ni klaviaturadan probelni bosib tursak vaqtinchalik mana qo'lchani ikonkasi chiqadi ya'ni hand tool deyiladi mana bu yerda hend tu yoqib turibdi ya'ni shunchaki mundoq uni chekkaga turgan umuman ko'rinayotgan e, vi panelni no? bundoq e, ko'rsak bo'ladi ya'ni joyini o'zgartirib qaysi nuqtasi kerak bo'lsa probelni bosib turgan holda chap tarafi bilan mundoq bundoy yurgizib qat kerak bo'lsa ko'rsak bo'ladi endi orqaga qaytarsak bizani view panelimiz misol mana orqasini ko'rdik deylik mana farasini orqaga qaytarsak bu bizani ekranimizning chap tarafida qolib ketdi misol 100% bossak ham bizaga u 100% to'liq ko'rsatib bermaydi. mana bu holatlar uchun masshtabda fit degan joyi bor fitni bossak ya'ni bu nima degani fit bizani ushbu turgan viv panelimizga bizani kompozitsiyamizni moslab to'liqligicha sig'adigan maksimal tarzda joylashtirib beradi ya'ni qirq to'qqizu to'rt foizda biza buni to'liq maksimal ko'rarkanmiz endi o'zimiz mana bu yerdan qirq to'qqizu to'rt foizni kiritish imkoni ham yo'q xuddi bunaqangi tarzda maksimal tarzda joylashtirib olishimiz ham imkoni yo'q shuning uchun mana bu be, fit degan nima juda judayam ko'plab ish jarayonida bizga as qotadi misol uchun undan keyingisi agar avtor endi boshlayotganlar bo'lsa mana bunaqa kompozitsiyamizni ushbu ko'rinishda yaqinlashtirib qo'ysakda ana endi buni render qilsak faqatgina biz mana bu ko'rib turgan joyni render qiladi degani emas biza shunchaki manmastab ko'ramiz ya'ni xuddi anvi televizorni yoniga yaqin o'tirib olsanglar sizlar qaysidir televizorni to'rtdan bir burchagini ko'rayotgan bo'lsanglar qolgan butun shu televizor ko'rayotganlar ham to'rtdan bir burchagini ko'ryapti degani emas chunki sizlar o'zinglar yaqin o'tirib shunchaki qaysidir joyini to'liqroq ko'ryapsizlar yaqin o'tirib qolganlar ham xuddi <galliam> shunaqa <shutoshana> ko'radi degani emas shuning uchun after effects dasturida ham xuddi shunaqa <shutoshana> ya'ni mana mana bu mana fit bosganda umumiy qanaqa ka ko'rinishda turgan bo'lsa ana uni renderdan keyin ham xuddi shu <shutoshana> ko'rinish chiqadi boyagi yaqinlashtirganimizdagi pрiмer pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda undan keyingisi bizda bu mana bu качество hisoblanadi ya'ni ful degani hozir biza kompozitsiyamizni ful to'liq renderdan keyin qanaqa chiqadigan bo'lsa shu ko'rinishda half ya'ni bir taqsim ikki ya'ni yarim va sort uchga bo'lingan uchdan bir qismi kaa kvartir to'rtdan bir sifatida ko'ramiz misol mana to'rtdan bir qismida piksel piksellarga bo'lindi sor yana nima eng ko'p bu xalq firmasida ishlatiladi lekin katta katta proyektlarda ham ko'plab elementlar ko'payib ketgan paytda albatta xalfemas kvartrga qo'yiladi ya'ni to'rtdan bir qismi kahestvosi ko'rinadi ya'ni o'zinglar uchun bilib olinglar effekt bilan ishlayotganda umuman yaxshi a har doim ham ful kacesvada u videoni umuman qilayotgan animatsiyasini ko'rib tur olmaydi sabab mana bunaqangi kuartirga qo'yib turib ish jarayonida tez tez nastroykasi qanaqa bo'lyapti animatsiyasi yaxshi yaxshi chiqayotganini ke ko'radida keyin uni детальный ko'rmoqchi bo'lsa ke kerakli bo'lgan um, joyga kelgandan keyin uni bitta fulga qo'yadi mana fulda turibdi hozir yana ish jarayonida yana kvartirga qo'yib taxminan ko'risa bo'ldi ya'ni yuz foiz ko'rib turish shart emas misol o'zinglarni kompyuteringlar mayli zo'rdir ikki ming uch ming dollarlik kompyuterdir lekin bu degani har doim fulda turishi kerak degani emas hatto fulda tursa ikki ming uch ming dollarlik kamputerni emaylatib qo'yadigan effektlar yan ham bor ya'ni uni sizlar fulga qo'yib bu yoqda hali qo'shimcha настройкаlar bor yoqsanglar u kompyuter emaylab qoladi shuning uchun har doim ham fulda ishlatilmaydi kvartirda taxminan qanaqa chiqayotgani ish jarayoni tez tez ko'riladida ana endi barcha effektlarni qilib bo'lgandan keyin effekt qanaqa ko'rinyapti bilishimiz kerak an payt bitta fulga qo'yamiz u нормальный deymiz yoki animatsiya berdik balon aylanishini animatsiyasini qildikda endi balonni o'zini qanaqa aylanayotgan ekan deb to'g'ri tushdimi yo'qmi ko'rish uchun keyin fulga qo'yib ko'rib olishimiz mumkin качество Xo'p, undan keyin yana bitta boyaga aytganimdagi endi o'rganayotganlarda xatolik bo'ladi misol uchun o'zi mana man yigacha yaqinlashtirib Ya'ni mana shu darajada yaqinlashtirib olgandan keyin misol 200% yuz mana bunaqasidan 400% yaqinlashtiradi. foiz yaqinlashtiradida oldingi videoda ko'rsatgan narsa, mana coleps transformation yoqsa man vektor tiniq ko'rsatib uni tiniq formatga o'tkazib beradi tiniq ko'rasizlar qancha yaqinlashtirsanglar ham degan gapni ushla olib turib buni yoqadi yoqsa ham aytadi voy deydi manda piksellarga bo'linyaptiu deydi bu u clt ishlamas ekanda yoki ushbu o'rgatayotgan odam gapiraverarekana deyishinglar mumkin lekin sal uzoqdan ko'rsanglar misol buni o'chirsak sal mana chizuqlariga piksega e'tibor qaratadigan bo'lsak o'chirib yoqqanda bizaga ya'ni baribir piksellar sonini ko'paytirib beryapti bunga sabab e'tibor bersanglar mashtaba to'rt yuz foiza turibdi ya'ni sizlar uzoqdan ko'rayotgan televizorlarni yoniga borib olib ko'ringlar ixtiyoriy mana man mana man degan televizor ham mana man degan kaчestvadagi videoni yaqin borib monitordan ko'radigan bo'lsanglar u ham piksel pikselga bo'linib ko'rsatadi bu ham xuddi shunaqa boyagidek televizorga kelib tagiga yaqin o'tirgandak ya'ni monitorga kelib yaqin qaragandaki gap an unisizlar yuz foizga qo'yinglar misol uchun mana yuz foizga qo'yinglarda ana endi e, transformation yoqinglar yoqqanda e'tibor qaratsanglar agar rostdan bir ahamiyat bilan qarasanglar o'zgarish bor moz yoqib turganda o'chirganda yoqib turganda o'chirganda ba'zi bir balonni atroflarida chekkadagi chiziqlarda ayniqsa mana ma bu yerdagi chiziqlarda manabuedagi chiziqlarda o'zgarish bor hozir o'chirsam chiziqlari sal naib kamayadi ya'ni shuni unutmanglar kolaps transformation yoqqandan keyin o'n o'n besh barobar yaqinlashtirsak ham tiniq turadi deyish bu xato gap ya'ni sizlar yaqindan qaragandan keyin borasizlar ho'p undan keyingisi bizdagi ushbu instrument ya'ni bu alfa kanalni yoqib o'chirish hisoblanadi mana man, buni yoqsak orqa fonda rostdan nima turganini ko'ramiz mana orqa fonda hozir bunda hech narsa yo'q chunki orqa fon mana bu be, alfa kanal yoqib bo'lgani uchun bizarga o'chov bo'lgani uchun qora ko'rsatyadi agar alfa kanalni orqasini ko'rishni bossak mana hech nima yo'qligini ko'rishimiz mumkin ya'ni, yani buni kuk time yordamida mo formatda saqlaydigan bo'lsak rgb plus alfa qilib hali eksport jarayonida ko'rib olasizlar ya'ni hech qanaqangi orqa fonsiz ham bu videoni сохраnit qilsak bo'ladi va сохраниtь qilganda nima chiqishini ko'ramiz ya'ni alfa kanalni yoqib o'chirganda пример pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda ho'p ana endi biza uh, viw paneldagi navbatdagi instrumentimiz bu uh, leyka lineyka hisoblanadi ya'ni chizg'ich yani, mana slaydni ham ko'radigan bo'lsak apple foydalanuvchilari command r windows uchun control r knopkasini bosadigan bo'lsak mana control r bossak mana bizda chizg'ichlar ya'ni chiqdi misol mana xuddi fotoshopga o'xshab bu yoqga olib kelib bundaq olib keladigan bo'lsak nileyka hosil bo'ladi tepadan pastdan tushirsak bo'ladi bu nileykalar nimaga kerak turli kompozitsiya hosil qilayotganimizda turli shakllarni bitta chiziqda qo'yib olishimiz titrlarni joylashtirishda ushbu kerak bo'ladi keyin mana bu turganini ko'rib voy deb endi avtor boshlaganlar leyka har safar ish qilib bo'lgandan keyin tugatib hamda bunaqa olib tashlash shart emas bu ya'ni nileykani faqat sizlar ko'ryapsizlar renderdan keyin uni videoni sохрanit qilsanglar uni hech kim ko'rmaydi ya'ni bu chizg'ich renderda chiqib qolmaydi ho'p xuddi shu chiziq lykaga o'xshash yana bitta instrumentimiz bor action safe degan ya'ni primer prodagi o'xshaydi ya'ni mana bu bosadigan bo'lsak bu yerda mana bizdan mana bu narsani yoqib qo'yishimiz kerak titl action safe ya'ni mana mana bu oraliq fitga qo'yadigan bo'lsak mana mana bu tashqi nimasi mana bu ichki tarafdan mana ya'ni har doim o'zi titr joylashtirayotganda nima qilayotganda bizaga kerak bo'ladi ya'ni ushbu action safe ya'ni mana bu ichkari iloji boricha mana bu ichkaridagi ramkani ichiga va mana bu ichkari kichkina ramkani ichiga emasda undan tashqaridagi ramkani ustiga mana bu chizuqlarni mana shu yerga tekst yozsa yaxshiroq chiqadi va ko'pincha shunga joylashtirishga harakat qilishadi ichkaridagi ramkaga esa titr emas boshqa ya'ni eng asosiy bo'lgan animatsiya qismini mana mana shu joyga joylashtirishga harakat qilishadi hozir ham bitta kompozitsiya hosil qilaylik full hd shdda hozir bu kvadrat bo'lib turganiga g'alati ko'rinyotgan bo'lishi mumkin sabab sizlarda kompozitsiyani ochganda kvadrat emas bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson ochgan bo'lishi mumkin misolucun bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson qilib mana kompozitsiya ochib ko'radigan bo'lsak mana bizada endi boshqacha ko'rsatyapti ya'ni ham bitta ikkita chizig'i ya'ni eng asosiy ko'rinishi mana eng kichkina romkasi mana tashqaridagi katta romкa self hali bularni self s qanaqa -ka ishlatilishi keyingi effekt nimalarda qayerda nima qo'yilishlarini batafsil ko'rib o'tamiz hozircha ya'ni bilishinglar kerak bo'lgani ya'ni action safe instrumenti nimaligi shu edi undan tashqari birorta mashinai joylashtirib qo'yaylik qanaqadir e, titr yozmoqchi bo'lsak qaysidir oraliqda bo'lish uchun mana ation se yordamida chizg'ich kecha tepaga qismiga keyin chap taraf qismiga mundoq qilib joylashtiriboib turib action safeni olib tashlasak bo'ladi mana olib tashlab keyin mana mana bu nileyka bilan nileykani o'zi bilan bemalol ishlasak bo'ladi mana misol uchun mana bu taraf kerak bo'ladigan bo'lsa yoki action seyfni yoqib ya'ni nileykani to'rtta tarafiga ham qo'yib olsak bo'ladi mana action eion to'rt tarafga ileyka qo'yib oldik va undan keyin action safe uh, o'chirib qo'ysak bo'ladi ya'ni bizda mundoq qilib aytganda xavfsizlik de chegarasi deydimi o'zbekchasiga ya'ni eng asosiy bo'lgan elementlarni to'g'ri joylashtirib olish uchun ushbu bizani ekanmiz va action safeimiz yordamga keladi yana control rni bosadigan bo'lsak yana bizdagi ekanmiz yo'q oladi keyingi videoda ushbu after effectda ya'ni nastroykalarga kiramiz ya'ni dastur sozlamalarini qanaqa qilib to'g'irlab qo'yish kerak qaysi sozlamada nima turishi kerakligi haqida sizlar bilan ko'rib o'tamiz пример pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda